자, 이제 준비합니다. 오, 음악도 나오네. Assalomu alaykum. Yuz ko'zlarda tabassum. Xush kelibsiz, marhabo. Yaxshilarga jon fido. Keling, bir zum tin olsak, moziga quloq solsak, hayratlar solib dilga, haqiqat kirar tilga. Ko'hna tarix qa'ridan, ming yillarki naridan qadim ovozlar yelur, to'lon sadosi kelur. Afsonaviy xushxumon, unga quchoq ochar samo. Baxt iqbol tilab Qur'on, shu yurtni etgan makon. Yurt nomi O'zbekiston, nomi tillarda doston. Dunyoga chin tamaddun bergan bu go'zal ochun. Davlatlar tuzib qator, azaldan topgan qaror. Qancha din, qancha taqvo, gunohidir bu ma'vo. Bugun bunda olishon, ulug'likdan bir nishon. Qasr samolardan iborat, tiklanmish zo'r imorat. Unda islom sochar nur, qalblar topgaydir huzur. Olamga yo'llab salom, yangrar ilohiy kalom. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi robbikallazî halaq. Alp to'nga afrosiyob, shahar qurdirgan noyob. Qadim so'qning poytaxti, elida mardlik shaxti. Asrlar aro band bu, beqiyos maroqand bu. Tutib taqdir qo'lidan, buyuk ipak yo'lidan, tiriklik tug'in tutgan, ne karvonlar o'tgan. Chinu shosh javonyon, Quryo yo'llab mehmon, Samarqandga intilgan, uni mukarram etgan. Vaqt to'xtashni bilmaslik, u bir joyda turmaslik. Sharq gavhari Samarqand, Temur yurti sarbaland. Sof Qiromdan nishon, shohizmga topdi shon. Madrasa, karvonsaroy, bog'lar ochdilar chiroy. Bibi xonim malika, yurtga oqila bekar, qo'llab ahli ilmni, ulug'ladi elimni. Ilmu san'at sochib nur, jumla olamga mashhur. Samarqand hanuz hali, yer yuzining sayqali. Mirzo Ulug'bek sulton, bobosi Temur xoqon, ishlarim davom etdi, dovrug'i ko'kka yetdi. Guvoh yulduzli osmon, guvoh mashhur Registon, ustoz shogird yonma-yon samo sirin etdi ayon. Ko'p hayratli inshoot, ayoldan bo'ldi bunyod. Qurildi rasadxona, zamonida yagona. Ko'ngli bo'lib xotirjam, ahli ilm bo'ldi jam. Sulton Ulug'bek Mirzo, ilkida yer u samo, falakka solib nazar, yaratdi u shoh asar. Yashaydi bo'lmay foni, ul ziji ko'ragoni. Munavvar bo'ldi uldam, she'riyat osmoni ham. Turki navo aylab soz, navoiy berdi ovoz. Odamiy ersang demagin odamiy, onikim yo'q xalq g'ani, din g'ami. Turkiyda chekib alam, etdi elni yak qalam. O'qilar to borki hayot, Navoiy yozgan bayot. Qalam ila tasvir, chizgan mohir musavvir. Olam olqar ul zotni, Kamoliddin Begzodni. U yaratgan asarlar, ezgulikdan xabarlar. Samarqand dilbar shahar, ilhom olur bani bashar.
Xorazmdir koni nur, nur manbai tafakkur. Qadim zamondan nur kabi sharq tomondan oqadi amu daryo, chekinar qumu sahro. Yerga bag'ishlaydi jon, mehnatdan topur imkon. Qal'alar bunda shoyon, tarixdan so'ylar ayon. 3 asr oldin bunda, yulduz sanalgan tunda, munajjimlar tikib ko'z, bashoratli aytgan so'z. Xorazmiy olim hassos, hisobga berdi asos. Yozgani ul al-jabr, ilm fan uchun faxr. Fanda yasab inqilob, kashfiyot qildi noyob. Nol sonin qildi paydo, o'nlik tizim bo'ldi jo. Al-Xorazmiydan meros, algoritm iqtibos. Hisobi yo'q bu dunyo, hisobli bo'ldi go'yo. Maskani eski gurganch, ilmdan sochdi dur ganj. Porlasin bilim deya, tuzdi aql maskanin, Ma'mun akademiyasin. Donishmand al-Biruni to'kib ko'zin nurini, bitti ko'rsatib shitob, hisobsiz dono kitob. Ummon ordin yoritdi, globusni bor etdi. Fanga umrin bag'ishlab, qo'ydi nomin naqshlab. Har zamon har makon izlar lojib qahramon. Duron yo'lbars bo'lib, oru nomusga to'lib. Yurt erki deb chekib dard, Jaloliddin chiqdi mard. Shoni olamni oldi, nomi tarixda qoldi. Sofi Mahmud Pahlavon, ulzot shoir va polvon, sohibi qudrat edi, hayoti ibrat edi. Ogahiy chekib zahmat, asarlar bitdi qat-qat. Ul oshiqlar tumori, oshiq dillar xumori. Muhammad Rahim Teruz xon edi, sohibi so'z. Boshqardi u davlatni, qo'llab ilmu san'atni. Balki aniq yoxira, yodda qolar xotira. Tarixni muhrlagan, devoni Xudoy bergan. Ko'kda yulduz jimirlar, sukunat ham shivirlar. Dashtning sayroq dili bu, Qoraqalpoq eli bu. Qalbni to'ldirib yashtga, to'lqinlar urib dashtga, esgan yerlarda tengsiz, barhayot orol dengiz. Tosh ham so'ylaydi bunda, qum ham kuylaydi bunda. Shoirlar bitar doston, tinglaydi yeru osmon. Aydinlar, aydinlar, go'zal aydinlar, sevar yorga bizdan salom aytinglar. Olamning bor nolasi, ko'rki odam bolasi. Deb aytdi Ajiniyos, insonni aylab e'zoz. Asrlar kim so'zi bor, el qalbida o'zi bor. Ilhom bilan siylab haq, qo'lga soz oldi berdak.
egnidan qoqib gardin, kuyladi elning dardin. Kelurmi dedi bir kun, yaxshi kunlar xalq uchun. El g'amini chekdi u, umid gulin ekdi u. Chin shoir so'zi o'lmas, yaratgan bog'i so'lmas. Yashillikka burkangan, yaxshilikka o'rgangan, go'zallikka azal esh, shahri sabzdir, shahri kesh. Oyday to'lin bu yurtda, ko'hna so'lim bu yurtda, yuksalgan ochiq chiroy, afsonaviy oq saroy. Obidaki sochgan nur, me'mori Amir Temur, faxrlanib so'ng chunon, so'z dedi sohibqiron. Qudratimizga nogoh, shubha qilsa hay gumroh. Biz qurdirgan imorat, unga bo'lg'aydir ibrat. Ispan elchi Clavijo kelib qildi tamosha. Saltanatni kezdi u, kuch qudratni sezdi u. Hayratlarda qolib lol, so'zlariga qo'shib bol, ta'rif topolmay sira, bitdi go'zal xotira. Buxoro jonga oro, jumla jahonga oro. Qadim hamda navqiron, ziyo sochgan nur makon. Odamga bo'lgan manzur, olamga bo'lgan mashhur. Savdo, hunarda a'lo, ilmu iymonda peshvo. Varaxsha ham ko'p qadim, tarixga ega azim. Hashamatdan xotirot, devorlarda qolgan yod. Poykentda turfa karvon, uchrashardi farovon. Nom olgan so'q diyori, tamaddunlar gulzori. Buxoro nur beshigi, Turon zamin eshigi, shon shuhrati yarashgan, Rumu Makka talashgan. Quyosh tillo keltirar, qadim imlo miltirar, gumbazida nur chiroy, minorida yulduz oy. Qur'on nuri yaraldi, olam uzra taraldi. Asr o'tib Buxoro dunyoga berdi daho. Hadis ilmida sulton, zahmat chekib ul chunon, zo'r kitob qildi bunyod, Buxoriy edi ul zot. Asr o'tib oradan oy chiqdi Buxorodan, tug'ildi Ibn Sino, qomusi olim dono. Dardki ajaldan bo'lak davoladi u beshak. Aqlga aylab xitob, bitta ulug'vor kitob. Tib qonunlari hamon, o'tsa hamki ne zamon. Ko'mak berib beminnat, el yurtga qilar xizmat. Bu zaminki tabarruk, ko'p daho bergan buyuk. Bahovuddin Naqshband qutlug' yerga dilband. Haqni tanib bildi sir, tariqatga bo'ldi pir. Qo'l ishda haqda ko'ngil bo'lsin deb berdi tahsil. Amal qilsa gar inson, yuksalur unda iymon. Ziyo taratgan shahar, asl sharif mo'tamar. Buxoro dovrug'i chin, qubbatul islomi din. Qadim qo'rg'on Termiz bu, tarix qo'rg'on Termiz bu. Bunda bor bag'ri kenglik, totuvlik, yalpi tenglik. Qo'shni bo'lib turdi din, yashagan ahil
sokin. Rivoj topib muloqot, shundan fayzu barokat. Sayyidlar qo'ygan qadam, Hakim at-Termiziy ham kitob ayladi bino, ul xotamul avliyo, manbadir haqiqatga, yo'g'rilgan ma'rifatga. Termiziy Abu Iso, muhaddis buyuk simo, kezdi Xuroson, Iroq, Hijoz u Shom ko'p yiroq. Ilmda bo'lib oftob, tuzdi sahih bir kitob. Ul Sunani Termiziy, qalblarda hanuz izi. What? I will hear. Oh. Termiziy Burhoniddin, sirlar bilimdoni chin, Sufiy zot haqqa hamroz, Rumiyga bo'lgan ustoz. 왜 저기 있는 거야? 애들 관리가 안 하고. 벌써 15분째 하고 있어요. Oltin vodiy Farg'ona, qadim nomi Marjona. Tarixiy topgan tarix, Qo'qon latif. Shamoldan ham uchqur, dovon otlari mashhur. Qilichlarki yasalgan, dunyo loldir azaldan. Olov qaridagi loy, jon topib ochgan chiroy. Axsikent qadim qo'rg'on, ilmu hunarga makon. Bu zamin dunyo ko'rgan, fozil olimlar bergan. Ahmad Farg'oniy ustoz, topdi Misrda e'zoz. O'lchab daryoyi Nilni, qoyil qoldirdi elni. Ilmi Nildek keng edi, ummonlarga teng edi. Bunda buyuk musofir, tug'ildi Mirzo Bobur. Shohu sarkarda shoir, dardi zamonga doir. Bor elga yaxshilik qilg'ilki mundim yaxshi yo'q. Kim degaylar dahraro, qoldi falondim yaxshilik. Ko'shku bog'lar soldirgan, Bobur noma qoldirgan. Asrlar soldi savlat, u Hindda qurgan davlat. Bobriylar merosi, olamda yo'q qiyosi. Toj Mahal poydor hamon, dovrug'i yuksak osmon. Ajdodlar ki bunyodkor, avlodlar qonida bor. Nazmiy muhit Qo'qonda, noyob bo'lgan jahonda. Shoirlar aylab vatan, gulladi she'riy chaman. Garchi taxtda ham bekat, she'riyatda malika. Nodira bitgan ash'or, hanuz o'qilar takror. Kel dahrni imtihon etib ket, sayri chamani jahon etib ket. Maqsad na edi jahona kelding, kayfiyatingni bayon etib ket. Fahri qadimdir Toshkent,
shahri azimdir Toshkent. Qachondir turkiy xoqon ming o'rikda quchgan shon. Bunda do'stlar sirlashgan, elu yurtlar birlashgan. Qo'li gul usta inson, yog'ochga ham bergan jon. Temir shaklga kirgan, tillazar jilo ko'rgan. ipdan yaralib mato, chiroy topgan bexato. Shundan e'zozda hunar, elning ham rizqi unar. Sufiylar ham el aro, ilmdan sochdi ziyo. Kaffol shoshi nur sochdi, irfon eshigin ochdi. Qulf yasab halol yedi, donish taratib dedi. Qalblarni ochsa bilim, qulflar yechirgay shu zum. Sufi shayx zangi ota, chandon riyozat torta. Yaylov kezib aytdi zikr, uyg'otib shukru fikr. Xo'ja Ahror vali zot aytur edi bot. Kimda qanoat bordur, unga saodat yordur. Ma'rifatga chin shaydo, jadidlar bo'ldi paydo. Ustoz qori munavvar, Avloniy qodiriylar. Uyg'onsin deya elni, mahkam bog'lashdi belni. Joni bo'lgan fidolar, ma'rifatchi bobolar. Ular nomi dilda yod, pok niyati barhayot. Taraqqiy kutib ellar, uyg'onmoq istar dillar. Tarix aylandi yildir, uyg'onish davri keldi. Olam qolib hayratda, butun el yurt g'ayratda. Obod bog'u bo'ston bu, Inson qadri osmon bu. Yangi ruh, yangi shiddat, Yangi O'zbekiston bu. Yurtning faxri Toshkentdir, do'stlik shahri Toshkentdir. Dunyoni chorlab yana qilgay katta tantana. ulug' markaz ochildi, bilim nuri sochildi. Qad rostladi jussasi, me'morlik mo'jizasi. Bunda buyuk muazzam, millat qalbi mujassam. O'xshashi yo'q dunyoda, fayzi bo'lgan ziyoda. Tashrif buyurgan inson, hayratda qolib hayron. Oq ko'ngil tanti azim, bu xalqqa qilgay ta'zim. majmuani qilgan jam. Buyuk me'mor nomi ham Taratib shonu shavkat, tarixda qolar abad. bu diyorda dunyolarcha umidlar bor, niyatlar bor. O'zing asra shu jonajon vatanimni, Parvardigor. Ona yurtim, ming asrlik azim xalqim, yangi zamon qurayotgan mardlaringga ta'zim xalqim.
끝인가? 와 30분. 30분짜리야? 25분. 25분. 25분짜리야? 와, 돈 많이 썼네, 그지? 엄청 맛있었네. 와, 훌륭하다, 훌륭해. 이거 하는지 어떻게 알았어? 그걸 어떻게 알아? 나는 모르는 게 없잖아. 어?